o'sha joydan boshlandi. Yumshoq ko'rpa to'shak va issiq ovqat yeyotgan bir paytimda qandaydir kulbadaman. Buni plus tarafi bu Teddi xolam uydan yaxshiroq. Ha, o'sha bizni la'nat olimlar o'sha asteroidga tegmaganida bunaqa bo'lmadi. Chunki ular qanaqadir qurol evaziga insoniyat hayotini tikib qo'yishdi va zombi virusiga tarqalishiga sababchi bo'ldi. Bu esa dunyodagi eng isqirt ishlar bo'ladigan joy harbiy baza. Bular o'zini qahramon deb o'ylaydi, lekin unaqa emas. Bu esa o'sha asteroid tushgan laboratoriya. Bular ham o'zini ishini tugatmadi deydi. Ha, chunki bular zombi virus tarqalishiga katta sababchi bo'lgan isqirt joy. Ha. Bu laboratoriyaga ko'pchilik ko'z tikkan. Ha, o'shaning uchun temir darvozalar bilan o'rash kerak yana. Ha, men ustalarni chaqirib qo'yuvdim. Ha, umring davomida birinchi marta to'g'ri ish qilibsan. Mana kelishdi. Endi esa bu laboratoriyani himoyalash kerak va sir tutish kerak. Bu laboratoriyaning ichida ko'plab tajribalar qilamiz. Nima, buni biz Okinawaga topshirmaymizmi generalga? Nima? Men koinot kuchini shunday Okinawaga berib qo'yadi deb o'yladingmi? Agar bu ishlarimizni general bilib qolsa, ikkalamizni ham o'ldiradi. Qayerga ketyapsiz? Axir bu Alo, kapitan. Laboratoriya devori ideal darajada qurib bitkazildi. Endi biz nima qilaylik? Laboratoriya devorlarini hammasini yaxshilab ko'rib chiqinglar. Bu joy ochuv qolmasin. Agar o'sha yerda ochuv joy qolsa, o'sha joyga sizlarni tiqaman. O'shaning uchun yaxshilab qaranglar. Bu juda ham zarur. Bo'pti, qilamiz. Kapitanimiz Landavrda. Agar bu ishlarni Okinawadagilar bilib qolsa, o'sha teshi joyga hammamizni tiqadi. Mayli. General, sizga yomon yangiligim bor. Qani-chi? O'sha siz laboratoriyani ishonib topshirgan, ya'ni kapitan Mura laboratoriyani o'ziniki qilib olmoqchi ekan. Buni agentlarimiz yetishdi. Darhol askarlarni to'pla. Laboratoriyaga ko'chamiz. General, keyin o'sha maxluq kattalashdi. Maxluq bilan ishing bo'lmasin, vertolyotlarni to'pla. O'sha darvozani buzib tashlaylar. Xo'p, janob. Hammasi bajariladi. Mura. O'zingni tulki fikrlaring kelib qopti-da. Uylar bir molxo'ra bo'lsa kerak. Yur, ko'rasan. Nahotki bu qasr saniki? Ha, bu bizlar qasr. Men unda yashayman. Ketdim. Bo'ldi. Askarlar, axir yaxshigina bitta qishloqidan yeb qo'yding, chumo. Yuringlar endi. Jitilada shunchalik pul ko'pmi? Xullas, bu qasrni qana qurgansan? Qayerdan pul topgansizlar sizlar? Qishloqi bo'lib. Bizda Steve degan bitta bola bor. O'sha bizga yordamlashgan. Qanaqadir ajdarxon o'ldirib, bizga qasr berishdi. Yo'q, bizga qo'mondonimiz pul ham bermagan. Qanaqasiga axir? Bo'ldi, yetar gap. Xullas, laboratoriya xavf ostida, zombilar ham kuchaygan. Bu qasrni ham himoyalashimiz kerak. Jitillar qayerda? Ular qo'rqib qolgan. Unda ularni tarbiyalaymiz. Bugun esa mazza qilib uxlaylar, dam olinglar, yigitlar. Jitil, uxlamadingmi? Endi yo'q. To'g'risini aytinglar, pulni qayerdan topgansizlar? Bilat, zaybal bo'layotgansan, bilat. Yetdimi? To'g'risini aytaymi? Ha, yetgan. Fohishachilik qilyapmiz, bo'ldimi? Laboratoriyani maksimal darajada tekshirib chiqinglar. Hech devordan nuqson topilmasin. Okinawadagilar bizni xabarimizni eshitdi. General bo'tga kelishi mumkin. O'shaning uchun hamma narsaga tayyor turinglar. Sizlarga ishonaman, yigitlar. Kapitan juda ham vahimachi. Anu laboratoriya yonidagi ariqchani yopib yur.
Unda ham qo'rqmasin. Ariqchi, qanaqa ariqchi? Yur ko'rasan, ustalar qoldirib ketishgan. Mana o'sha ariqchi. Nima bu ariqmi? Kattaligini. Ha, to'xta. Bu yerda nimadir bor ekan. Ortimdan yur. To'xta, axir boshqa askarlarni chaqirmang. Bo'pti. Yur. Salom, bu man Dark. Ustimdagi bitta harbiyni formasi o'g'irlab oldim. Chunki zombi virusidan zaharlanish xohlamayman. Ha, azizlar. Aytgancha, yangi uy topdim, uni ta'mirlab, unda yashamoqchiman. Ha. Keyin esa zombi virusi ideal darajada tarqalyapti. Ya'ni boshqa shaharlarga ham. Ularni ogohlantirishim kerak. Bitta kamera topib, buni internetga qo'yishim kerak. Ha. Lekin negadir signallar yo'q. Laboratoriya yonida signal bo'lishi mumkin. Voy, kameram o'chib qoldi. Uzr. Boshlarda. Ha. Xullas, zombilar bilan yaxshi yashayman. Ha, juda ham mazza, hech kim yo'q. Xalaqit berishmaydi. Degim keladi. Onasini yetsam bular hayotda. Bular o'lib ketganmi? Hammasi joyida. Ha. Bor yo'g'i zombilarni o'ldirib, boshqa shaharga qochib ketishim kerak. Ha. Hammasi yaxshi. Ha. Lekin judayam yomon. Diqqat. Diqqat, Tregoga. Askarlar, sizlarga yangi missiya. O'sha laboratoriyani butunlay yo'q qilinglar va u yerdagi shaharlarni ham. Sotqin askarlar umuman tirik qolmasin. Faqatgina Tesirak va kapitan Murani olib kelinglar. Kapitan Mura, endi seni holingga maymunlar yig'laydi. Hamma ishing uchun javob berasan. Seni o'ldiraman. Endi esa askarlar hujumga. Yaxshilab teshkilib chiqish kerak. Ana g'or ichiga kirchi. Ortimdan yur, shundoq ham kirolmayman. Xo'p, mana. Juda ham qorong'u ekan. Svet topki, vashi sovuq ham juda bo'lmaydi. Albatta, o'rtoq askar. Bor, qo'rqma. Men bundan qo'rqmayman. Agar tushmasak, kapitan ikkalamiz ham o'ldirishadi. Albatta. Tezroq tush, sekinroq tush. Lekin chuqur nafas ovozi eshitilyapti. Bilasanmi? Yo'q, menga eshitmayapti. Qulog'ing tortganmi? Qara. Yonimga tush. Kimdir nafas olyapti. Qoch. Tezroq, qoch. Manda hammasi yaxshi. Ha, hammasi yaxshi. Yo'q yomon. Hammasi yaxshi. Qiynalib ketdim onasini ham seni. Tashqariga chiqib, o'zimni tashiyman onasini ham seni. Tashiyman. Masa bo'pti. Yo tashiyman. 3 metrdan o'lamanmi? G'ar taxmoman.
Qo'limni. Ana, kesaman. Oynani urib, kesaman. Iya, bu dalboyib kim? Voy, turishini. Короче, qanaqadir qizillatdi keyin dalboyib. O'yinimga qarab o'tirsam. Bolakay, nima qo'lingni unaqa urib olsan o'ynalikka? Undan ko'ra ko'tingga tiqsang bo'lmaydimi? Sani ko'tingga tiqaman. Bo'ldi. Unaqa xo'mragan, chichib qo'ygan bolaga o'xshab qarama. Yoningni sani jalaqlashdim. O'sha qo'limni sani ko'tingga bir tiqish hol. Baribir kalta oyoqlaring bilan meni tutolmaysan. Sizlar bilan dark bo'ldi. Sifatli videoni chiqarish va ko'p vaqt oladi, to'g'risi ham.